يا الله الله, والله، يا الله،, الله, والله، يا الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد ramazon suhbatlari turkumidan navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz alloh taolo bu oyning ro'zasini tutishda taroveh namozlari o'qish va qur'on tilovatlari qilishda sizu bizga va barcha musulmonlarga barakotlar ato etsin allohima amin birodarlarim sizlarga ma'lumki ibodatlar joriy etilishidan bo'lgan eng oliy maqsad axloqlarni tuzatishdir shu jumladan ro'zaning joriy etilishidan bo'lgan maqsad ham axloqlarni isloh qilishdir payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kim yolg'on gapirish va unga amal qilishni hamda gunoh ishlar qilishni tark etmas ekan yemoq ichmog'ini tark etishining allohga keragi yo'q deganlar boshqa bir hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar agar biringiz ro'zador bo'lsa uyat so'zlar aytmasin ovozini baland ko'tarib baqir chaqir qilmasin agar birov uni so'ksa yoki haqorat qilsa men ro'zadorman desin aytib o'tilganidek ro'za bizga taqvodor bo'lishimiz uchun farz qilingan alloh taolo aytadi taqvodor kishilar bo'lishingiz uchun sizlarga ro'za farz qilindi ro'za haqida kelgan oyatlarning oxirida Ta alloh taolo bunday deydi bular ya'ni yuqorida aytilgan hukmlar ollohning chegaralaridir sizlar ularga yaqinlashmang odamlar harom ishlardan saqlanishlari uchun olloh o'z oyatlarini mana shunday ochiq ravshan bayon qiladi demak ro'zadan ko'zlangan maqsadlardan biri axloqni tuzatish payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar qiyomat kuni tarozida chiroyli xulqdan ko'ra og'irroq keladigan hech narsa yo'q kishi go'zal axloqi bilan tinimsiz ro'za tutuvchilar va kechalari uxlamay namoz o'quvchilar darajasiga yetadi go'zal xulq sohibining martabasi ketma ket ro'za tutib bir kun ham ro'zani kanda qilmaydigan va kechalari uxlamasdan namoz o'qiydigan kishilarning martabasi demakdir albatta kishi go'zal axloqi bilan uzluksiz ro'za tutuvchilar va kechalari uxlamay namoz o'qiydiganlar darajasiga erishadi bir kishi go'zal xulqli lekin nafil ibodatlarda biroz qosirligi bor boshqa birov esa nafil ibodatlarda tirishqoq lekin xulqi yomon qay biri afzal bo'ladi albatta go'zal xulqli kishi afzal bo'ladi xuddi minnatli sadaqadan ko'ra bir og'iz shirin so'z afzal bo'lgani kabi alloh taolo qur'onda aytganki yaxshi gap va kechirish ketidan ozor keladigan sadaqadan yaxshiroqdir go'zal axloqli bo'lishimiz juda ham muhimdir payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning payg'ambar etib yuborilishlaridan bo'lgan ulkan maqsad ham axloqlarni tuzatish ekani barchangizga sir emas u zot aytganlar men faqat yaxshi axloqlarni komil qilish uchun yuborildim boshqa bir rivoyatda ulug' axloqlarni komil qilish uchun yuborildim deganlar abu zar roziyallohu anhu hali islomni qabul qilmasdan ilgari payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning payg'ambar etib yuborilganlari haqida xabar unga kelganida u inisini makkaga yuborib bu odam nima deyapti nimaga buyuryapti bilib kel dedi inisi borib kelib u ulug' axloqqa chaqiryapti dedi ma'lumki go'zal axloq sohibi jannatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga eng yaqin kishilardan bo'ladi zero payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday deganlar menga eng suyukligingiz va qiyomat kuni menga eng yaqin bo'ladiganingiz xulqi eng go'zal bo'lganingizdir menga eng yoqmaydiganingiz va qiyomat kuni mendan eng uzoq bo'ladiganingiz og'iz to'ldirib tinmay gapiradigan vaysaqlaringiz hamda mutakabbirlaringizdir ko'p gapiradigan kishi qiyomat kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng uzoqda bo'ladi ro'za tutar ekansiz go'zal axloqli bo'lishga intiling agar biron kishi sizni so'ksa yoki haqoratlasa yomonlikka yaxshilik bilan javob qiling alloh taolo aytadi yaxshilik bilan yomonlik barobar bo'lmas siz har qanday yomonlikni eng go'zal so'zlar bilan qaytaring shunda banogoh siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qalin do'st kabi bo'lib qoladi unga ya'ni yomonlikni yaxshilik bilan qaytarish xislatiga faqat sabr toqatli zotlargina erishadi unga faqat ulug' nasiba egasigina erishadi ro'za mahali shirin so'z bo'ling allohning zikrini ko'paytiring ajru savoblaringizni zoyi qilib qo'ymang hech bir musulmonni g'iybat qilmang aks holda ajru savoblaringiz siz g'iybat qilgan kishilarga ketib qoladi musulmonlar sha'niga til tekkizmang savoblaringiz o'sha siz sha'niga til tekkizgan kishilarga o'tib ketadi mashaqqat chekib ro'za tutasiz jiddiy jahd qilasiz qur'on tilovat qilasiz kechalari namozlar o'qib chiqasiz keyin esa shuncha amaldan so'ng johilligingiz sababli bularning savoblarini o'zingiz g'iybat qilgan kimsalarga berib yuborasiz ular sizning savoblaringizdan oladilar agar savoblaringiz bo'lsa savoblaringiz bo'lmasa ularning yomon amallaridan olib sizga yuklanadi so'ng bu amallar sizni do'zaxga giriftor qiladi alloh asrasin tilingizni saqlang payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar kim menga ikki jag'i o'rtasidagi narsani ya'ni tilini va ikki oyog'i o'rtasidagi narsani ya'ni avratini saqlay olishga kafolat bersa men unga jannatning kafolatini beraman alloh sizga barakotlar ato etsin modomiki ro'zador ekansiz ulug' axloqlarga rioya qiling saxovatli bo'ling iftorga mehmon kelgan bo'lsa uning hurmatini joyiga qo'ying bilingki alloh taolo bunday degan neki bir narsani ehson qilsanglar olloh uning o'rnini to'ldirgay u eng yaxshi rizq beruvchi zotdir rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar bandalar tong ottirgan har kuni ikki farishta tushib ularning biri ey olloh ehson qiluvchining ehsoni o'rnini to'ldirgin deydi ikkinchisi ey olloh hasis ziqnaga talofot bergin deydi go'zal axloqli bo'ling imkon qadar sukut saqlang ko'p gapirmang sergap kimsa qiyomatda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan uzoqda bo'ladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar kim sukut saqlasa najot topadi yana aytganlar kim allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi so'zni so'zlasin yoki jim bo'lsin imom navaviy rahimaulloh aytadi agar biror so'zning yaxshi yoki yomon ekanida ikkilanib qolsang sukut saqlashing lozim bo'ladi chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yaxshi so'zni so'zlasin yoki jim bo'lsin deganlar tortishuvdan yuz o'giring chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zi haq bo'la turib tortishuvni tark etgan kishiga jannatning o'rtasidan bir uy berilishiga men kafilman deganlar talashib tortishmang o'zingizni haqli qilib ko'rsatish uchun urinib chiranmang yaxshi amal qilavering shoyad najot topsangiz sukut qilishga odatlaning bir so'zda foyda bo'lmasa gapirmang sabrga odatlaning agar birov sizga johillik qilsa sabrli bo'ling birov sizni so'ksa payg'ambarimiz o'rgatganlaridek unga men ro'zadorman deng olijanob bo'ling janozalarga qatnashing kasallarni ziyorat qiling nochorlarni topib ularga yordam bering toki sizda ham abu bakr roziyallohu anhuda jamlangan yaxshi hislatlar topilsin bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ichingizda kim bugun ro'zador bo'lib tong yottirdi dedilar abu bakr men yo rasululloh dedi kim bugun bir, bir miskinni to'ydirdi dedilar abu bakr men yo rasululloh dedi kim bugun janozaga qatnashdi dedilar abu bakr yana men yo ya rasululloh dedi kim bugun bir biron kasalni ziyorat qildi dedilar yana abu bakr men yo rasululloh dedi shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kim bir kunning o'zida ushbu ishlarning barchasini qilgan bo'lsa u albatta jannat ahlidan bo'ladi dedilar alloh taolo barchamizning tutayotgan ro'zalarimiz va o'qiyotgan namozlarimizga barakot ato etsin ibodatlarimizni husni qabul etsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh